Obunachilar o'tvordi. Nima deganim bu? Mana vidamaga o'tvordi unaqa. Nega bilmadim. Kirib ekan yo'q ama o'tvormaslik uchun. Obunachilar, mana kirdim. Bugun короче buni tez qilamiz. Man Geely mashinasi bilan, mana qanday mashina bo'lsa bilmadim, 1 2 3 ketdi. Mana shu kim ko'rgan bo'lsa, Abbos edimi, Bexan edimi chiqarib. Bu qanday? Nima degan gap bo'ldi endi bu? Ya? To'xtanglar, men hozir tushunmayapman, nima bo'ldi hozir? Yo, nima bo'ldi hozir? Yo, hali tushishda o'yin. Yo, desa, hali tushishda o'ynasinyapti-ku. To'xta, to'xta. To'xta, хорош. Yo, o'yinlar yasir ketdi. Mayli, ketdik. Sekin do'stlar. Sekin yo'qolashmay o'tishga. Ya. Ya. Gaz beryapman. Nima bo'ldi? Onachilar uyaltirib qo'yapsan, o. Ketdi onasi ursin. Ya. Ya. Yo'q. Ya. Ketdi, uyaltirma, uyaltirma. Sekin, хорош. Yo, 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 yo. Yo, onachilar. Короче, uyaltirdi bu qanday mashina, tusholman oxirisiga. Necha marta imkon berdi, tusholman oxirisiga. Endi Geely mashinasini, Geely qayerga ketdi? Mana Geely mashinasini. Mana ketdi. Qani kim etdi ekan? Geely yo'q, yutgan odam kuch sinashadi. Kuch sinashadi. Bitta zo'r mashina tanlab beraman. Tez haydayapsiz deyapsiz. Mana bu ham ketdi. Yo'q. Nima tirilib qoldi? Motor ketdi. Yo, yo. Arang kuchi, yo, yo, do'stlar. O'zinglar ko'rdinglar. Men ko'p u mana men gazni bosib turibman, bu sekin. Yo, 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 ko'rdinglar? Bir burmalib ketyapti. Lekin oxirigacha borolmadim deganlar. Ya borolmadi, onani borolmadi, ahvollar. O'zimdan mana toshga tiqilib qoldim. O'zida borolmay ikkovi ham, lekin Geely yutdi. Nima anglash deganlar uchun Geely yutdi. Bitta deya bildim. Endi biz Lamborghini bilan o'ynaymiz. Chunki boyaqidan oshdi. Kim ko'rgan bo'lsa boyaqidan oshdi. Lamborghini ham bo'yladi. U Geely yaxshi ko'rasiz. Tez mashina. Haydamaysiz. Voy, voy, voy. Borami deyman do'stlar. Ikkovi ana qancha tez yursa, o'shanga haydaydi. Lekin ashuna odamni aya chiqyapti. Uyati. Mayli, bir marta imkon beramiz bunga. Bunga bir marta imkon beramiz. Uyaltiryapti Lamborghini. Bo'ylar mashinasi uyaltiryapti. Işte shu joyga kommentga kirib, men onajon degan so'zni yozib ketinglar. Shuning uchun harakat qilib. Voy, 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 obunachilar. O'z-o'zidan uchyapti-ku. Voy, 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 jonimdan. Yo, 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 yo. Yo, yo. O'sha gazni bosib yubordim, shunaqa bo'lib qoldi. Gazni bosib yubordim qattiqroq. Qanday kilometr bo'ldi? Chiqmay turib, bo'lmay turib. Voy, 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 ha, rulni burgan paytda osmonga uchayapti. Mana, osmonga ketyapti-ku. Yo, asta sekin. Yo'q, o'rtimi deyman. Yo, keldi, keldi. Kel, ozgina uyga kirib qoldim. To'xta, to'xta, to'xta. Killa uradi, killa uraman, killa. Gilichamiz, killa. Gili deyapti. Killa bu narsani. Uyaltirmaring lekin, jigar. Uyaltirmaring. Uyaltirmadi, ko'rdinglar, do'stlar, ko'rdinglar, uyaltirmadi lekin. Odamni uyaltirmadi, qanday gili, qani gili. Mana gili. Ya kamikka yozib ketaylik, jigarim. Bu yo, ha, tushganmanmi gili? Bo'yim sharmanda qildi o'zi. Seni marraga uramiz deb o'yladim. Yo'q, yo'q, yo'q. Ko'rdinglar, ikki kamardan balon chiqdi, balon chiqdi. Balon chiqdi. Xuddi boyagidek bo'lyapti. Yo, ketdi. Mana gaz bosib bor. Mayli, bir marta imkon beramiz bunga. Mayli, yoki avtomobil bitta yotibdi, motor ketdi. Motor ko'rdinglar, tirg'layapti motor. Bir marta o'zi shunday bo'lgan ekan, bu narsani boya boshi o'ynabdi shu. Mana birinchi bu anavi, mana o'zi chal tushmasdan o'zi gelidan olari mayli kuzatuvchilarini ularga tushyapman, tushyapman, tushyapman. Sharmandaman, geli, sharmandaman, inson. Inson bo'lsa sharmandami? Yo'q, yo'q, tushyapti, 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 jigarlarim tushyapti. Marra qaysi tomongacha tush, geli. Men hamma qarorga bir turibman. Yo'q, uni ham man marraga bordim. Tezda bu, ya tez. Voy, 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 asta sekin, sekin, sekin jigar. Marra bordi. Ha, jigarlar bordi marraga. Qani qancha yutdi ekan? Geli yutdi desam adashar ekanman. Geli yutdi desam adashar ekanman. Ikkovi endi mayli, komment yozib ketasizlar, kommentlarni ikkovi endi boshlamoqchi almasam. Mana 0.7 masalan, mana 0. O'zi bu 0.7 qiziqaman, unchalik. Sharmanda qilyapsan, 0.7. Joyga yo'nal. Sharmanda qiling, lekin boshi sharmanda qildi jigar meni. Yo, yo, yo. Gildan ko'ra tezga. Yo'q. Gil yo'qmi o'g'lim deyman? Yo, yo. Ya motor ketdi. Ya. Yo. Yo, motor ketdi. Haydam, motor ketdi. Yo, hali yo'lga chiqqan-ku bu. Uni boshqa gap edi, motor uncha ketmadi, balki boshiga ketgandir bu. Mayli, bu 0.7mizga ham imkon beraylik, 0.7 marta imkon bersa ham, lekin bu 0.7 arziydi imkon berishga, chunki bu 90-yillar trendda, 1991lar trendda. Balki ikkilardir, lekin trend hozir. Hozir bular qariyapti, muzeyga kiradi yaqinga. Bechoralar muzey. Voy, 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 voy. Voy, 0.7 jon, voy, voy, qiynalib ketyapsan-ku, voy. Voy, shag'illab ketyapti eshiklaring, voy, voy, derazang. Yo, yo, yo. Ey, orqasi uncha qaralmagan ekanman, uzr. Uzr, buni o'zim qilganman, o'zim yasaganman. Orqasi yana moda qilganman-a bu. Yo, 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 yo. Orqasi derazasi o'xshamay qoldi. Derazasi o'xshamay qoldi bu narsalar. Orqa derazasi ko'zinglar chiqib qolgan. Ya bo'ldi, yana keldimi deyman-da o'zim. Mana shu yurib qoldi. Bu yoqqa. Yo, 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 keldi jigarlar. Endi nima deysizlar? Qaysi biri legenda endi? Sizlar fikringizcha? Qaysi biri zo'r bo'ldi hozir baqa kiygandan? Kommentga yozib ketinglar hammasi, lekin bir keldi. Pachag'ini tekshirar ekan mana. Ha, mayli. Eng ko'p pachoq bo'lgan Gelikjon gelik yutqizdi. Qora mashinam. Oxirgi mashinamiz. Mana shu, jigarlarim, boshqa mashina menga qolmadi, jigarlarim. Qanday mashinani yozib ketinglar. Bu BM Drive o'yini birinchi marta o'ynashim. Hozir bu kartani ham sizlar bilan birinchi marta olyapman. O'zim ham tushunmay tugaydigan, YouTube'dan ko'rib qoldim. Tugaydigan yo'l edi. Shuning uchun aytyapman. Tugaydigan yo'l bu deb. Lekin bunga hech tinch qilgani yo'q. YouTube esa 07lari. Mayli, bunga ham tez haydaymiz. O'zbek mashinasiga yo ana boshlandi ana. Yutdi, yutdi. Mana yetib keldim hozir, bitta qaraylikchi mana. Ha, yetib ketdi. Faqat sal kamroq. Obunachilar, buni qaysi biri yutdi? Kommentga yozib ketdi, jigarlarim. Kommentga yozib ketamiz, jigar. Jigarlar, kommentga yozib ketamiz. Mana shuni qo'y. Lekin oldiga hech narsa qilmaganimni, oldiga hech narsa qilmabdi. Ikkita o'yini alishtirasizlar. Arqani bir tepasilar orqani ochib qo'yasizlar. Bilasa yipqa to'xtatsa, yo men bilmayman aka, buni sotib olganman deysizlar. To'g'rilasa bunga tushadigan anavi to'xtaman. Lekin arqa balon kirdi. Qaydan bilin deyapsizlar? Bitta balon aynalyapti, bitta balon aylanmayapti. Mana. Gaz bersam gaz berilyapti mana. Bu tomon iyisda, bu tomon qotib qolgan. Faqat bu aynalyapti. Mana qiyshayib ketgan. Bu singan deymizmi endi? Balon singan deb o'ylaymizmi? Deganim sizlar yo'qdimi? Kommentga kirib bitta подписка bosdim yozinglar, 100 ta bo'libmiz. Mayli, shu video oldim endi, o'zim telefon qo'ysam, nima bo'lsa ham oldim. Meni bittagina kommentga kirib bosdim yozinglar. Knopkani bosib, obunachilarga bu kommentchani bombalatib, давай ungacha obunachilar, sizlar meni yaxshi ko'rsanglar, sizlar ham meni yaxshi, sizlarni men yaxshi.